Assalomu alaykum. Biz Moskva shahridamiz. Hozir bitta birodarimiz kelibdi. Falakatda samokat uchib, yelkam og'riyapti deb. Mana bu sog' yelkasi, mana bu hozir kasal yelkasi. Kasal yelka hozir qo'l mana bunaqa bo'lib turibdi. Qo'lingiz aytib beringchi. Og'riyaptimi? Nima, qo'l qimirlayaptimi? Hozir nafas olsangiz ham og'riyapti, to'g'rimi? Ko'ngil ayniyapti, nafas olsangiz ham og'riyapti, to'g'rimi? Hozir mana bu yerda bo'sh bo'lib qolgan, mana yelka. Mana bu yerda suyak yo'q, mana bo'm-bo'sh. Mana bunisi mana bor. Hozir shuni Xudo xohlasa harakat qilamiz joyiga solishga. Xudo xohlasa. Ha, tushib ketdi. Sen shunchalik badaningni bo'sh qilib, qarash shart emas. O'zingni bo'sh qil, juda ham bo'sh qil. Badaningni bo'shat, mana badaningni bo'shat. Bo'sh qiling, tushadi o'zi. Hech narsa qilmasa ham o'zi boradi. Mana qisib turibsan, axir mana yeringni. Qo'ygin mana. Mana aka. Aha, bo'sh qil. Gapda emas, o'zi nima qilib aytib qo'ying, bo'sh qiling. Mana qo'lini tortib turibdi, mana. Prosta qo'lni tortib, ushlab turibdi. Qachon bo'shaysan, o'zini to'q qo'yib keladi. O'zi keladi. Ushlab turadi. Bo'shasangiz o'zi. Bo'shatilmasang kelmaydi. San ketdik. Bo'sh. Qattiq tortishim shart emas, o'zi keladi. Ushlab o'tirsam bo'ldi. Chunki sen hali bo'shalganing yo'q, mana qotib turibdi. Mana tomirlaringni, mana tomirlarni hammasini bo'shata olsang, pop qo'yib chiqib ketadi tepaga. Bo'shla. Ko'tarib turibsan qo'lni, bo'shat. Ketdik. Bo'shat, badaningni bo'shat. Badaningni bo'shat. Tishlanib turibsan axir. Ana. Tushdi. Yoting, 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 yoting. Yoting, yoting. Yoting. Taka badaningni bo'sh qilmasang, shuni olib tushmasdi. Ko'rding? Mana bu yoqdan taq qo'yib chiqib bordi. Yoting, endi boshqa joylarni ham tekshirib qo'yish. Bo'ldi, bo'shat, bo'shat. Bo'sh qil. Bo'shat dedim. Bitta joyiga olib kelib qo'yganda o'zi bo'lmaydi. Payda orasini, ikkita suyakning orasini ozgincha ozgincha ochib qo'yish kerak. Ochishim kerak, mana rastяжка beryapman. Ozgina ozgina rastяжка mana. Mana, mana. Mana, mana. Egningni qismagin. Bo'sh tashlang. Mana egningni qismaydi. Bunga o'xshab tashlab qo'ying. Endi og'rimayapti-ku, bo'sh qo'ying. Endi bo'sh qo'y. Bo'shat. Tashlang. Ko'tarmay ketdik. Kam-kam bo'shashing. Badaningni bo'sh qil dedim, qo'lingni ko'tarib turibsan. Oxirigacha qilib qo'ysin, bo'lmasam ish chala bo'lib qoladi. Joyiga tushishga tushdi. Qo'lingni bo'shat. Qotirib turibsan, bo'shat. Давай, bo'shat. Bo'shat dedim. Mana u tushdi yerga, bo'shatmayapsan axir. Bo'shat, harakat qil o'zingni qo'lga. Maza yaxshimi? Mana. Mana boyagi joyi, mana endi suyagi keldi mana. Mana bir xil bo'ldi. Xo'sh, mana akani qo'lining joyi boya qo'lingiz qotib qolgandi, qo'l ishlamasdi, to'g'rimi? Endi bir ishlatib ko'rsating. Aha. Ishlab qoldi, qo'l. Suyak joyiga tushdi mana.